rossiya federatsiyasidagi milliy texnologik tadqiqotlar universiteti misisning olmaliq filiali tog' kon yo'nalishlari uchun malakali kadrlarni tayyorlab kelmoqda ta'lim muassasasida yigit qizlar kon ishi metallurgiya hamda ishlab chiqarish va texnologik jarayonlarni avtomatlashtirish yo'nalishlarida tahsil olishadi har yili kirish imtihonlaridan muvaffaqiyatli o'tgan yigit qizlar talabalar safini to'ldirib kelmoqda 2023-2024 yigirma uch ikki ming yigirma to'rtinchi o'quv yilida talabalikka qabul qilingan yetmish nafar yoshlar kuni kecha guvohnomalarga ega bo'lishdi xalqaro talabalar kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda yillik natijalar ham sarhisob qilindi taqdirlash avvalida filial direktori farhod umarov hamda ta'lim va innovatsiyalar bo'yicha direktor o'rinbosari o'tkir nosirovlar birinchi bosqich talabalarini yangi o'quv davri bilan tabriklab ularga talabalik guvohnomalarini topshirishdi shuningdek kirish imtihonlarida eng yuqori ball to'plagan bir guruh yigit qizlarga esdalik sovg'alari taqdim etildi ular orasida 256 ball bilan eng yuqori natija ko'rsatgan abdushukur abdumominov ham bor ta'kidlash kerakki filial talabalari ko'plab yo'nalishlarda o'z faolligini ko'rsatib muassasa reytingini yuqorilab bormoqda kon ishi yo'nalishining 6 kurs talabalari eldor to'ychiboyev hayotbek masharipov zuhriddin qarshiboyev hamda soyibjon tojiboyevlar rossiya federatsiyasi hamda mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarining oliy o'quv yurtlari aspirant va talabalari uchun kon geologiya informatsion sistemasida karyerlarni loyihalash mavzuyida o'tkazilgan xalqaro olimpiadada o'z loyihalari bilan faxrli 3 o'rinni egallashdi muassasa sha'nini munosib himoya qilgan talabalarga filial rahbariyati tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi ну я вам могу сказать уверенно так что наши знания которые мы здесь получили спокойно хватает чтобы вести такие научные баттлы с такими большими командами с такими большими университетами shuningdek ilmiy izlanishlar madaniy va sport bellashuvlarida ham yuqori natija ko'rsatib turli grantlar sohibiga aylangan talabalar bir qator nominatsiyalarda rag'batlantirildi. Tadbir filial talabalarining ijodiy qobiliyatini ko'rsata olgan ajoyib dasturlar bilan davom etdi